Assalomu alaykum sevimli baliq burchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning dekabr oyi uchun munajjimlar bashoratingiz. Mana 2020-yilimiz ham tugayapti va meni sevib tinglaydigan, klass bosadigan va albatta kommentariya yozadigan podpischiklarim, sizlarga kattakon rahmat. Sizlarning qo'llab-quvvatlashingiz tufayli mana oilamiz 20 ming bo'ldi. Inshaalloh yaqin orada astrologiya oilamizning a'zosi 600 mingga 1 millionga chiqadi deb niyat qilaman. Demak, oylik goroskoplaringizni va har xil g'aroyib videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying, klass bosishni unutmang. Aziz do'stlarim, avvalambor videolarimni ascendent burjingiz bo'yicha ko'ring. Agar ascendentingizni bilmasangiz, mening natal karta va ascendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Ascendent burji bo'yicha goroskoplar to'g'riroq bo'ladi. Agar uni bilmasangiz, unda quyosh burjingiz bo'yicha ko'ravering, chunki ular bir-birlarini to'ldirishadi. Sevimli baliq burchlarim, sizni dekabr oyida nimalar kutmoqda, bir ko'rib chiqaylik. Dekabr oyi juda ham voqea hodisalarga boy bo'ladi. 30-noyabrdagi oy tutilishi sizga hali 3 oygacha ta'sir qiladi, hatto 6 oygacha ta'siri bo'ladi. Oy tutilishining sizga qanday ta'sir qilishi haqida noyabr oyidagi videomda aytib o'tgandim va agar dekabr oyining boshida hayotingizda biror hodisalar ro'y bersa, unda bilingki, bunga oy tutilishi aybdor bo'ladi. 30-noyabrdan 14-dekabrgacha biz tutilishlar koridorida bo'lamiz va energiya juda beqaror va tartibsiz bo'ladi. 2-dekabr kuni ma'lumotlar, tanishuvlar planetasi Merkuriy sizning 10-uyingizga, ish, karyera, status, obro', e'tibor, hayotdagi orzu-maqsadlar sektoriga kiradi. Bunda ishingiz, martabangiz yoki maqsadlaringiz bo'yicha biror xabarlar keladi. 14-dekabrda amalga oshadigan biror yangiliklarni eshitasiz. Ehtimol sizga turmush qurishni taklif qilishadi yoki shunga imo qilishadi. Balki siz homilador ekanligingizni bilib qolasiz. Bu ham statusning o'zgarishidir. Xullas, sizga statusingizni o'zgartiruvchi biror xabarlar keladi. Umuman, dekabr oyida sizning diqqat e'tiboringiz 10-uyning mavzulariga qaratiladi. Chunki 14-dekabr kuni yana ushbu uyda ish, karyera, status, hayotdagi orzu-maqsadlar sektorida to'liq quyosh tutilishi ham sodir bo'ladi. Bu juda ham kuchli tutilish bo'ladi. Tutilishlar esa doim bizni nimagadir undaydi, hayotimizga biror hodisalarni olib keladi va biz bir qarorga kelishimiz kerak bo'ladi. Chunki quyosh tutilishida oy quyosh bilan birlashadi va yangi oyni, yangi energiyani dunyoga keltiradi. Yangiliklar, boshlang'ichlar bo'ladi. Quyoshning tutilishida taqdiringizni o'zgartiruvchi biror hodisalar ro'y beradi. Bu sizning karyerangiz bilan bog'liq bo'ladi, yangi mansab bo'lishi mumkin, boshliq qilib tayinlanishingiz yoki shaxsiy biznesingizni ochishingiz mumkin. Statusingiz o'zgarishi mumkin, masalan, student bo'lasiz, turmush qurasiz yoki turmush qurishga qaror qilasiz, pensiyaga chiqasiz yoki farzand ko'rish bo'ladi, yoki ajrashishga qaror qilasiz. Bo'ldi, men bunday nosog'lom munosabatlarni istamayman deysiz masalan. Ko'pchilik baliqlarda keraksiz munosabatlar cho'zilib kelmoqda, chunki Neptun, xiralashtiruvchi planeta, hozir baliq burjida turibdi. Shuning uchun agar sizning 5-10 yildan beri cho'zilib kelayotgan va bir qarorga kelinmagan munosabatingizda men endi o'z yo'limdan ketaman deb yo'llarni ayrishingiz ham mumkin. Endi sizning hayot bilan bog'liq yangi rejalaringiz paydo bo'lishi mumkin. Agar sizga ishingiz bilan bog'liq ta'sir qilsa, unda siz biror loyihalaringizni tugallaysiz va topshirasiz. Mansabingiz ko'tarilishi mumkin yoki dissertatsiyangizni yoqlaysiz. Endi siz o'zingizni reklama qilasiz. Masalan, men astrologman deysiz yoki med institut talabasiman deysiz. Xullas, o'zingizning maqsadlaringiz bilan bog'liq rivojlanish nuqtasining boshlang'ichi bo'ladi. Shuningdek, endi siz boshqa shaharga yoki davlatga ko'chib ketishingiz ham mumkin. 10-uy otamizni ham bildiradi yoki uyda kim hokim bo'lsa, o'shani timsol etadi. Ulardan birining hayotida muhim hodisalar ro'y berishi ham mumkin. 16-dekabr kuni Venera ham sizning ushbu 10-uyingizga ish, karyera, status, hayotdagi orzu-maqsadlar sektoriga o'tadi. Venera doim sevgini, go'zallikni, pullarni va yoqimli xabarlarni olib keladi. Ehtimol sizga yaxshiroq maosh to'lanadigan ishni taklif qilishadi yoki bajargan loyihalaringiz uchun pul to'lashadi. Balki sizga tashakkurnoma, premiya yoki faxriy yorliq berishadi yilning oxirida. Balki ishda ko'tarilish yoki ishning o'zgarishi bo'ladi. Unday bo'lsa, bu o'zingizga yoqadigan yoqimli bir ish bo'ladi. Ishdagi ishq mavzusi bo'lishi ham mumkin, kim bilsin, yoki ish joyingizda yangi yil bayramini nishonlaysiz, biror o'tirish bo'ladi. Chunki Venera shirinliklarni, tortni, vinoni, sovg'alar va gullarni timsol etadi.
Demak, bu oy diqqat e'tiboringiz 10-sektorning mavzulariga qaratiladi, chunki Merkuriy, Quyosh, Oy va Venera hammasi sizning ushbu sektoringizda turadilar va yana Quyosh tutilishi ham sodir bo'ladi. Selena qo'riqlovchi farishta ham 10-sektoringizga o'tdi. Mars butun dekabr oyi bo'yicha sizning 2-uyingizda daromad manbai, mablag'lar, daromadlar va qadr qimmat sektorida turadi. Mars bu kuch, energiya, harakat, sport va oldinga harakat qilish istagidir. 6 oydan beri Mars ushbu sektoringizda turibdi. Shunday ekan, siz daromad va mablag'lar topishga ko'p vaqt ajratasiz, moliyaviy masalalar bilan ko'p shug'ullanasiz. Agar sizning ishingiz, mablag'laringiz, daromadlaringiz va qadr qimmatingiz bilan bog'liq muammolaringiz bo'lsa, unda ushbu muammolarni orqaga surmang. 6 oy mobaynida ularni hal qilishga harakat qiling. Mars sizni bularni hal qilishga majbur qiladi. Shuningdek, siz kutilmagan xaridlar qilib qo'yishingiz ham mumkin, chunki 2-uy faqat daromadlar emas, xarajatlarni ham bildiradi. Mana shunda ehtiyot bo'ling, keraksiz xaridlar qilmaslikka harakat qiling. Mars sizni pul sektoringizni tartibga keltirishga undaydi. Xullas, yangi yilgacha sizning pul mavzularingiz juda aktiv bo'ladi. Shuningdek, endi sizning qadringiz oshadi, sizda jasorat paydo bo'ladi va o'zingizni namoyish qilasiz. Mening qadrim shunchalikmi? Men shuncha ishlayman va menga bergan bahoyingiz shumi deb o'z haqqingizni talab qilishingiz ham mumkin. Agar siz o'z qadr qimmatingizni yuqori ekanligini ichingizdan his qilsangiz va bunga o'zingizni ko'ndirsangiz, o'z-o'zingizga bo'lgan ishonchingiz ko'paysa, darhol sizga ko'proq pullar kelishni boshlaydi. Buni unutmang, baliqlarim. Mars sizga bunda yordam beradi. Keyingi muhim hodisalarimizdan biri 18-dekabr kunida Saturn o'z burjini o'zgartiradi. Saturn 3 yildan beri sizning 11-uyingizda, do'stlar, kollektiv, guruh, jamoalar, ijtimoiy tarmoqlar, internet sektoringizda turgandi. Saturn doim qisqartiradi, qiyinlashtiradi, disiplinani beradi va sizni mas'uliyatli qiladi. Baliq burchlarim, agar sizni 3 yildan beri do'stlaringiz, kollektivingiz, guruh va jamoalaringiz bilan bog'liq biror to'siqlar, cheklovlar va qiyinchiliklar qiynab kelayotgan bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar, internetda biror cheklov va to'siqlar bo'lgan bo'lsa, unda sizga xushxabarim bor, endi bulardan qutulasiz. Ehtimol 2017-yil dekabrdan beri siz do'stlaringiz yoki kollektivda kim bilandir urushib qolgandingiz, ularga o'zingizni ifodalashda qiynalayotgandingiz yoki siz jamoangizdan mamnun emasdingiz. Saturni bilasiz, sovuq planeta, u cheklovlar, to'siqlar, mas'uliyatni beradi. Balki do'stlar bilan munosabatlarda qiyinchiliklar bo'lgandir, kollektivda biror mas'uliyat va majburiyatlaringiz bo'lgandir. Endi sizga shlagbaum ko'tariladi va agar siz biror ijtimoiy tarmoqlar, internet bilan bog'liq malakalarni o'rganib, o'z-o'zingizni rivojlantirib, guruhlarda va kollektivingizda mas'uliyatli, disiplinali, namunali bo'lgan bo'lsangiz, unda Saturn sizga saxiy hadyasini ham berib ketadi. Oxirgi 3 yildagi mehnatingizning natijasini olasiz va do'stlaringizning ahvoli va munosabatlaringiz yaxshilanadi va kollektivda yengil nafas olasiz. Endi Saturn sizning ushbu sektoringizni 29 yilga tark etadi, chunki Saturn har bir uyda 2,5-3 yil turadi. Endi Saturn sizning 12-uyingizga dam olish, yakkalanish, izolyatsiya, tugallash, qutulish, din, yo'qotishlar, sirlar, shifoxonalar va uzoq yurtlar sektoringizga kiradi va 2023-yilgacha shu yerda turadi. 12-sektor zotan baliqlarning sektori va siz uning energiyasini yaxshi tushunasiz. Endi ko'pchilik baliqlar dam olish, yakkalanish, din va uzoq yurtlar masalalari bilan shug'ullanishni boshlashadi. Chet elga ishga yoki o'qishga ketish haqida rejalar tuzishni boshlaysiz. Balki uzoqroq joyga, masalan, boshqa shaharga ishga ketasiz va u izolyatsiyada ishlash bo'lishi ham mumkin. Yoki umuman 2023-yilgacha emigratsiya uchun tayyorgarlik ko'rishni boshlaysiz. Shuningdek, diniy joylarga borib iymoningizni mustahkamlang. Balki 23-yilgacha siz yakkalanib yashaysiz. Biror ishga sho'ng'ib, yolg'iz ishlashni xohlaysiz. Masalan, uyda kompyuterda ishlash bo'ladi yoki arxiv, kutubxona, shifoxona yoki sanatoriyada ishlash bo'lishi mumkin. Ehtimol endi siz sanatoriyada dam olishlarga ko'p boradigan bo'lasiz. Agar 12-sektorning mavzulari borasida mas'uliyat va disiplina bo'lmasa, Saturn sizga albatta qiyinchiliklarni beradi. Mana shularga e'tiborli bo'ling.
20-dekabr kuni barakat, boylik, yordam, katta baxt, taqdirning hadyalarini beruvchi planetamiz Yupiter ham Saturnning orqasidan 12-uyingizga kiradi va bizga sovg'alarni olib keladi. Yupiter odatda orzu-niyatlarimizni ro'yobga chiqaradi. Demak, bu siz uchun dam olish, yakkalanish, izolyatsiya, tugallash, qutulish, din, yo'qotishlar, sirlar, shifoxonalar va uzoq yurtlar bilan bog'liq bo'ladi va Yupiter mana shularni kengaytirib yuboradi va sizga yangi imkoniyatlarini beradi. Yupiter ushbu sektoringizda 1 yil turadi va sizga o'zingiz kutmagan omad darvozalarini ochib beradi. Bunda siz kerakli paytda, kerakli joyda paydo bo'lib qolib, o'z nasibangizni olishingiz mumkin. Chunki 21-dekabr juda ham kuchli kun bo'ladi. Saturn Yupiter bilan birlashadi. Bu har 20 yilda sodir bo'ladigan nodir hodisa. O'tgan safar ushbu gigant planetalar 2000-yilda birlashgan edilar, ammo buzoq burjida edilar. Hozir esa Qovg'a burjida, havo elementida birlashadilar. Endi Qovg'a epoxasiga kirmoqdamiz. Bu tarixiy hodisa. Men hali bu haqda to'liq bir video tayyorlayman, chunki bu juda ham muhim hodisadir. Ular 21-dekabr kuni fundament o'rnatib ketishadi. Ha, 20 yillik poydevor qo'yib ketishadi. Kelgusi 20 yil uchun nimanidir boshlashingiz yoki hayotingizni o'zgartirishingiz mumkin. Chunki ular keyingi safar 2040-yillarda birlashadilar. Hozir boshlaydigan ishingiz bu sizning kelajakdagi 20 yilligingizdir. Rejalaringizni amalga oshiring. Hozir mana shunday xayrli bir ondamizki, siz o'z niyatlaringizni urug'ini tuproqqa ekishingiz mumkin va ular sizga 20 yil mobaynida o'z mevasini berib turadi. O'zingiz o'ylab ko'ring, nimalar qilsangiz bo'ladi. Saturn va Yupiter 12-sektoringizda butun 21-yil bo'yicha turishadi. Shunday ekan, aynan 21-dekabrda biror ishlarni boshlash shart emas, bu 1 yil davom etadigan hodisa. 21-yilda Yupiter bir muddat sizning burjingizga, baliq burjiga kiradi va 1-sektoringizda turadi. O'shanda baliq burchlari turmush qurishi, farzand ko'rishi ham mumkin. Chunki Yupiter ayollar uchun turmush qurishni va farzand ko'rishni olib keladi. Agar bu sizga taalluqli bo'lmasa, unda siz uchun biznesning, yangi karyeraning boshlanishi bo'ladi yoki boshqa joyga ko'chish bo'ladi. Xullas, sizning niyatlaringiz amalga oshadi. Umuman 2022-yil esa baliqlarim siz uchun juda ham omadli yil bo'ladi. Chunki Yupiter baliq burjiga o'tadi. Bu haqda hali gaplashamiz. Bular hozir 12-uyingizda birlashmoqda. Bunda biror tugallashlar, nimadandir qutulishlar bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lganda ham Yupiter ko'payishni, kengayishni, rizq ro'zni beradi. Saturn esa mas'uliyatni, uzoq umrni va barqarorlikni beradi. Sizning ushbu mavzularda tashlaydigan qadamlaringiz xayrli bo'ladi va 20 yil quvonch keltiradi. Demak, 21-yil baliqlar uchun dam olish, yakkalanish, tugallash, qutulish, din va uzoq yurtlar birinchi o'rinda bo'ladi. Va ayni shu kuni 21-dekabrda Merkuriy sizning 11-uyingizga, do'stlar, kollektiv, guruh va jamoalar, ijtimoiy tarmoqlar, internet sektoriga o'tadi. Bunda do'stlaringiz yoki hamkasblaringiz haqida yangiliklar va ma'lumotlar bo'ladi va siz ular bilan ko'p muloqotda bo'lasiz. Uchrashuv va tanishuvlar bo'ladi, balki internetda onlayn ishlash bo'ladi yoki internetda nimanidir o'qib o'rganasiz, do'stingiz bilan onlayn ishlar olib borasiz. 22-dekabrda esa Quyosh ham sizning ushbu 11-sektoringizga kiradi. Quyosh ushbu mavzular bo'yicha va ishingizdagi vaziyatni oydinlashtiradi. Balki ishingiz yoki rejalaringiz bo'yicha biror natijalar keladi yoki siz orzularingizga bo'lgan ilk qadamlaringizni tashlaysiz. Shuningdek, Quyosh bizga hurmat qilishimiz kerak bo'lgan insonni bildiradi va o'sha odam bilan uchrashuv bo'ladi. Va dekabr oyimiz va 2020-yilimiz 30-noyabr kuni sodir bo'ladigan to'linoy bilan tugaydi. To'linoy sizning 5-uyingizda farzandlar, sevgi, muhabbat, san'at, ijod va shaxsiy biznes sektorida yuzaga keladi. Bunda romantik bir uchrashuv bo'lishi mumkin va siz teatrga yoki restoranga borasiz. Balki siz endi o'z sevgingizni uchratasiz va sizning romantik munosabatlaringiz boshlanadi. Yoki aksincha, bunda sevganingiz yoki farzandingiz bilan bog'liq bo'lgan vaziyat oydinlashadi, kulminatsiya bo'ladi yoki oxirgi nuqta qo'yiladi. Agar ko'pdan beri cho'zilib kelayotgan nosog'lom munosabatlar yoki umuman sevgi uchburchagi bo'lsa, unda to'linoy oxirgi nuqtani qo'yishi yoki munosabatlaringizni oshkor qilishi mumkin va bir qarorga kelish kerak bo'ladi. Chunki to'linoy hamma narsani yoritadi va sirlar yuzaga chiqadi.
Shuningdek, farzandlaringiz keladi yoki siz ularnikiga borasiz. Balki homilador bo'lasiz yoki farzand ko'rish haqida bir qarorga kelasiz. Yoki katta farzandingiz biror xabarni aytib sizni xursand qilishi mumkin. Shaxsiy biznesingizda o'zgarishlar bo'ladi, balki yangi qonunlar chiqadi. Hobbilar, talantlar yoki san'at borasida siz balki biror musobaqada qatnashasiz va yutuqlarga erishasiz, yoki endi siz biror sevimli mashg'ulotingiz bilan shug'ullanishni boshlaysiz. Ehtimol endi siz o'z talantlaringizni o'z ishingizga aylantirishingiz mumkinligini tushunib yetasiz va siz undan katta foyda ko'rishingiz ham mumkin. Bu albatta sevimli ishingiz bo'ladi, chunki siz o'zingiz sevgan ishni qilasiz. Lekin ushbu kunni oila davrasida qarindoshlaringiz bilan o'tkazing. Ushbu og'ir kelgan yildan eson-omon qutulganimizni nishonlab, chiroyli dasturxon tuzing. Mana shunday qiziqarli dekabr bo'lishi kutilmoqda, sevimli baliq burchlarim. Aytgancha 15, 24, 25, 28 dekabr kunlari Lilitning hiylalariga uchmang. Ushbu kunlarda maxinatsiyalar, internet, informatsion texnologiyalar, samolyot bilan bog'liq pul yo'qotishlar bo'lishi mumkin. Chunki ushbu kunlarda Lilit va Uran birlashadi va sizga aql bovar qilmaydigan, yo'ldan uradigan fikrlarni xayolingizga keltirishlari mumkin. Ushbu fikrdan qayting. Lilit hiylakor ayolni, provokatsiyani bildiradi. Xullas, shubhali ishlarga kirishmang, sabr qiling, tekshiring, ehtiyot bo'ling. 17, 24, 26, 27, 28 dekabr kunlari kelajak bilan bog'liq 2021-yilda sodir bo'ladigan hodisalar ro'y berishni boshlaydi. Biror belgilar keladi. Ushbu kunlari hayotingizda muhim insonlar paydo bo'ladi va ularning tavsiyalariga quloq soling. Ehtimol endi umuman boshqa ish, boshqa majburiyatlar, boshqa funksiyalar bo'ladi, transformatsiya bo'ladi. Sizning ishingizda vaziyat 21-yil fevral oyida o'zgaradi. Aprel oyidan boshlab esa siz umuman yangi hayot tarziga o'tasiz. Aziz baliq burchlarim, dekabr oyini yaxshi o'tkazing. Hali dekabr oyida juda ham ko'p videolar tayyorlashni niyat qildim. O'tkazib yubormay desangiz, shunchaki o'tib ketayotganlar podpisatsiya degan qizil knopkani bosib keting deyman va albatta klass ham bosib qo'ying. Doimiy podpischiklarim, sizni yaxshi ko'raman va sizning fikr va sharhlaringizni kutaman. Ishlaringizga rivoj va oilangizga salomatlik va barakat tilayman. Ko'rishguncha.